Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar To'raxonova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishingiz mumkin. Bolalar ertamiz egalar. Ularni asrab avaylash, kerakli sharoitlarni yaratib berish hamda boyiga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikning oldini olish zimmamizdagi asosiy vazifa. Ichki ishlar vazirligida Birlashgan Millatlar tashkilotining xalqaro bolalar fondi, UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi vakillari hamda Ichki ishlar vazirligi mas'ul xodimlari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda voyaga yetmaganlar jinoyatchiligiga oid masalalar muhokama qilindi. Voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida Birlashgan Millatlar tashkilotining xalqaro bolalar fondi UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi vakillari hamda Ichki ishlar vazirligi mas'ul xodimlari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuvni Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Bekmurod Abdullayev ochib berib, 2021-yilga mo'ljallangan qo'shma loyiha doirasida UNICEF bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlar to'g'risida nutq so'zladi. Shundan so'ng hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha Birlashgan Millatlar tashkiloti xalqaro bolalar fondining O'zbekistondagi vakolatxona rahbari Munir Mamedzade o'z fikrlarini bildirdi. Bundan tashqari uchrashuv davomida voyaga yetmaganlar bilan ishlash bo'yicha ichki ishlar organlari xodimlari uchun o'quv seminarlari va treninglar o'tkazish, milliy trenerlarni tayyorlashga ko'maklashish, voyaga yetmaganlarning huquqlarini ta'minlash maqsadida milliy darajadagi yagona tizimni yaratish va joriy etish hamda xalqaro tajribani o'rganish maqsadida Turkiya, Shvetsariya, Finlandiya, Janubiy Koreya, Yaponiya davlatlarini tajribasini o'rganish va amaliyotga joriy etish kabi masalalar ham muhokama qilindi. Uchrashuv so'ngida ikki tomon kelgusidagi hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlari bo'yicha kelishib olishdi. Ichki ishlar organlari tarkibida turli viloyatlardan kelgan xodimlar o'z xizmat faoliyatlarini olib borishlari barchaga ma'lum. Ularni ko'pchiligi poytaxtda asosan ijarada turib xizmat qilishadi. Vatan oldidagi vazifalarni sidqidildan bajarayotgan xodimlarga qulaylik yaratish maqsadida pul mablag'lari berildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqida. Oilaviy xotirjamlik ishdagi unum va samaraning kafolatidir. Ayniqsa xalq osoyishtaligini ta'minlovchi soha xodimlari uchun bu juda ham muhim jihat hisoblanadi. Ichki ishlar vazirligi tizimida xizmat qilayotgan va yashash xonadonida ijarachi sifatida istiqomat qilayotgan xodimlarga moddiy yordam ajratish tizimi xodimlarning ijtimoiy himoyasi yo'lida tashlangan eng muhim qadamlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Ichki ishlar vazirligi katta saf maydonida yig'ilgan xodimlar oldida nutq so'zlagan vazir o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikromov ham bu masalaga alohida e'tibor qaratilishini ta'kidlab o'tdi. Shundan so'ng katta saf maydonida yig'ilgan xodimlarga pul mablag'lari topshirildi. Kelgusida yuqoridagi kabi imkoniyatlar soha xodimlariga xizmat vazifalarini xotirjam bajarishlariga zamin yaratadi. Mustahkam jismoniy tayyorgarlik, tezkorlik va aqliy salohiyat. Bularning barchasi har bir harbiy xizmatchiga kerak bo'ladigan jihatlar. Harbiy xizmatchilarning shu kabi ko'nikmalarini yanada shakllantirish maqsadida qorovul qo'shinlari miqyosida eng faol harbiy xizmatchi ko'rik-tanlovi o'tkazildi. Musobaqaning to'liq tafsilotlari haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Qorovul qo'shinlari harbiy qismlarida ma'naviy marfiy ishlarni tubdan takomillashtirish maqsadida qorovul qo'shinlari miqyosida eng faol harbiy xizmatchi ko'rik tanlovi o'tkazildi. Harbiy qismlarda bo'lib o'tgan musobaqalarda g'oliblikni qo'lga kiritgan 8 nafar harbiy xizmatchi ko'rik tanlovining yakuniy bosqichida ishtirok etdi. 4 shart bo'yicha bajariladigan topshiriqlar hay'at a'zolari tomonidan baholab borildi. Shartlarning birinchisi harbiy marafon deb nomlanib, unda ishtirokchilar 100 metr masofani yugurib o'tib, berilgan hujjatlar ichidan qalbaki hujjatni topishlari, so'ng marafonni davom ettirib, qismlarga ajratilgan jangovar qurolni yig'ib, jarohat olgan harbiy xizmatchini belgilangan masofaga olib borishlari, avtomobilning yaroqsiz g'ildiraklarini almashtirishlari hamda yukni belgilangan joyga yetkazish kabi vazifalarni bajardilar. Ijtimoiy muammo deb nomlangan ikkinchi shartda esa harbiy xizmatchilar o'zlariga berilgan ijtimoiy muammoni zararli tomonlari hamda bartaraf qilish bo'yicha takliflarini bildirdilar. Uchinchi shart esa kuchli xotira egalariga qo'l keldi. Chunki bu shartda ular ekranda oralig'i 3 soniya bo'lgan 5 dona turli fotosuratni ko'rib, 10 soniyadan so'ng ko'rsatilgan fotosuratlarning berkitilgan joyida nimaning tasviri borligini topish orqali muhim ballarni qo'l
qo'lga kiritishdi. Tanlovning so'nggi shartida qatnashchilar hay'at a'zolariga harbiy faoliyatda kerak bo'ladigan shaxsiy ixtirolarini namoyish etishdi. Juda ham qizg'in va murosasiz kechgan tanlov so'ngida eng yaxshi ixtiro nominatsiyasi bo'yicha leytenant Sultonmurod Muzaffarov, eng tirishqoq harbiy xizmatchi nominatsiyasi bo'yicha esa oddiy askar Anvar Abdullayev taqdirlandilar. 3-o'rin leytenant Azamat Rabbimov, 2-o'rin esa leytenant Dilshod Murtazoyevga nasib qilgan bo'lsa, mutlaq g'oliblikni 398 ball bilan leytenant Rasuljon Mamajonov qo'lga kiritdi. Kelgusida bu kabi ko'rik tanlovlar harbiy xizmatchilar o'rtasida har qanday qiyin vaziyatlarda o'z oldiga qo'ygan vazifalarni a'lo darajada bajarishga bo'lgan kuchli ishonchini shakllantirishga xizmat qiladi. Buxoro viloyati huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlarining hamkorlikdagi tezkor tadbiri davomida Shofirkon tumani Bog'i Afzal mahallasida yashovchi 1994-yilda tug'ilgan shaxs Buxoro davlat universitetining o'qituvchisi bilan oldindan jinoiy til biriktirib, o'zga bir fuqaroga o'zining vakolatli tanishlariga pora berish orqali uni Buxoro davlat universitetiga kiritib qo'yishni va'da qilgan. Firibgarlik yo'li bilan kimyoviy ishlov berilgan 4000 AQSh dollarini belgilangan joyda olayotganlarida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinganlar. Mazkur holat yuzasidan gumonlanuvchilarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Joriy yilda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 32 yilligi yurtimizda keng nishonlanadi. Ammo hali hanuz mamlakatimizda davlat tilida ish yuritish bo'yicha bir qancha kamchilik va muammolar mavjud. O'zbek tilidagi so'zlashuvlar va matnlarni kriminalistik tadqiqotining dolzarb muammolari mavzusidagi seminarda aynan davlat tiliga oid muammolar o'rtaga tashlandi. Assalomu alaykum, hurmatli seminar ishtirokchilari. Bugun sizni mashhur muhim tadbirda ishtirok etayotganingiz uchun tashakkur aytamiz. O'zbek tilida ravon so'zlayotgan bu inson Ichki ishlar vazirligi ekspert kriminalistika bosh markaz boshlig'ining o'rinbosari Aleksey Ryumin. Podpolkovnik Ryumin uzoq yillardan buyon Ichki ishlar vazirligi tizimida faoliyat yuritib keladi va millati rus bo'lishiga qaramasdan hamkasblari bilan o'zbek tilida erkin muloqot qiladi hamda ish hujjatlarini ham o'zbek tilida yuritishga harakat qiladi. O'zbek tilidagi so'zlashuvlar va matnlarni kriminalistik tadqiqotining dolzarb muammolari mavzusidagi seminarda o'rtaga tashlangan mavzu esa bugungi kunda nafaqat Aleksey Ryuminni balki uning hamkasblarini ham qiynab kelmoqda. O'zbek tilida bajarilgan matnlarni muallifini aniqlash va aniqlanishga lozim bo'lgan muammolar shaxslarga ma'lumotlar to'plash mamlakatimiz aholisining geografik va etnik mavjudligi bo'yicha leksik va semantik tahliliy ma'lumotlar tizimi mavjud emas. Muammolar faqat shugina emas. Bundan 30 yil ilgari o'zbek tiliga davlat tili maqomining berilishi orqali o'zbek tili mustahkam huquqiy asosga ega bo'lgan edi. Shundan so'ng barcha ish hujjatlari davlat tilida yuritila boshlandi, ammo bu jarayon to'liq amalga oshmadi. Bosqichma-bosqich amalga oshirilishi rejalashtirilgan jarayon o'z natijasini bermagach, endilikda birdaniga bu bosqichga o'tish ko'zlanmoqda. Tadbirga O'zbek tili va adabiyot universitetidan tashrif buyurgan professor ham mavzu yuzasidan o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Hisobotni, ruscha tekstni biz bir qaraganda o'zimiz vizual deymiz-ku, bir qaraganda shu darrov uni mazmun mohiyatini ilib olamiz. Ammo o'zbekcha matnda bu ishni qilolmaymiz. Bu tabiiy. Bundan qo'rqmaslik kerak. Bu o'tish davridagi og'ir qiyinchiliklar, o'sha tafakkurni o'zgarishi, mentalitetni o'zgarishi, munosabatni o'zgarishi, bularni hammasi yig'ilib insonni o'sha ruhiy nimasida, qobig'ida bu barchasi o'zini Hozirgi kunda yuqorida aytilgan muammolar bo'yicha Ichki ishlar vazirligi ekspert kriminalistika bosh markaz mas'ul xodimlari tomonidan stenogramma, o'zbek tilidagi audio materiallarni matnga o'girish va fonoskopik identifikatsiya dasturlari loyihalari ustida izlanish olib borilmoqda. Bundan tashqari tadbir so'ngida birgalikda muammolarni bartaraf etish uchun universitet hamda ekspert kriminalistika bosh markaz bilan memorandum imzolandi. Memorandum doirasida amalga oshiriladigan loyihalar kelgusida jinoyatchilikni oldini olish va barvaqt fosh etishga yordam beradi. Koronavirus infeksiyasiga qarshi butun dunyo turli vaksinalarni olish eng to'g'ri yo'l sifatida ko'rilmoqda. Shu jumladan O'zbekistonda ham ko'plab fuqarolar emlanib, fuqarolarga ham shuni tavsiya qilishmoqda. Ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolari o'rtasida ham vaksinatsiya qilish jarayoni boshlandi. Keyingi lavhamiz orqali jarayon haqida to'liq bilib olasiz.
Karantin cheklovlari kuchaytirilgan, koronavirus kasalligiga chalinayotganlar soni kundan-kunga ortib borayotgan sharoitda bu muammolarning yagona yechimi vaksina ekanligini ko'pchilik tushunib yetmoqda. Shu bois ham yurtdoshlarimiz ko'ngilli ravishda emlanishga harakat qilishmoqda. Ichki ishlar vazirligi markaziy poliklinikasida ham vaksinatsiya ishlari davom ettirilmoqda. Emlanishdan oldin bu yerga tashrif buyurgan xodimlar pensionerlar yoki ularning oila a'zolarining kasallik varaqalari ko'zdan kechirilib, hech qanday muammo yo'qligi aniqlangandan so'ng tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Bosqichma-bosqich tartibda vaksinatsiyaga tayyor ekanligi haqida xulosa berilgandan keyin maxsus xonada emlash jarayoni amalga oshirilmoqda. Keyingi jarayonda ham vaksinaning organizmga dastlabki ta'sirini kuzatish maqsadida yarim soat davomida shu yerdagi shifokorlar nazoratida olib qolinmoqda. Albatta, inson salomatligi bilan bog'liq bo'lgan bu vaziyatga mana shunday jiddiy e'tibor qaratish talab etiladi. Ichki ishlar tizimida shaxsiy tarkibning salomatligini saqlash, ularning jangovar shayligini ta'minlash maqsadida hozirgi kunda birlamchi tizimda talaygina ishlar olib borilmoqda. Birinchidan, bizda qo'l markazi tashkil etilgan. Markazning asosiy vazifasi murojaat qilingan xodimlarga to'g'ri yo'nalish berish, vaksinatsiya ishlari va davolash ishlari bo'yicha har xil maslahatlar olib boriladi. Hozirgi kunda shaxsiy tarkibimizda emlash ishlari faol o'tkazilmoqda. Ta'kidlab o'tilgandek, qo'l markazi 24 soat davomida o'z faoliyatini olib bormoqda. Vaksinadan keyingi turli vaziyatlar haqida bu yerdagi mutaxassislarga yoniq tarmoq orqali bog'lanib, kerakli ma'lumotlarga ega bo'lish mumkin. Shu bilan birga Ichki ishlar vazirligi tibbiyot boshqarmasida tashkil etilgan ishchi guruh shtabida ham vaksina qabul qilish jarayonlari tahlili olib borilmoqda. Bu kabi jiddiy yondashuv aholi osoyishtaligini ta'minlovchi ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolarining COVID-19 kasalligiga qarshi samarali va ishonchli himoyaga ega bo'lishlari odatiy va faol turmush tarziga qaytishlariga zamin yaratadi. Navoiy viloyatida yashovchi fuqaro Telegram messenjerida 2 yoshlik jiyanining og'ir darajada kuyganligi sababli unga moddiy yordam guruhini ochib, ushbu guruhga o'zining telefon raqami, bank plastik karta raqami va jiyanining kuygan holatda tasvirga olingan video lavhalarini joylashtirgan. Noma'lum shaxs tomonidan video lavhalar Telegramdan ko'chirib olinib, boshqa bank plastik karta raqami va telefon raqamini qo'yib, xalqdan yordam so'ragan. Jizzax viloyati kiberxavfsizlik markazi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida mazkur noqonuniy harakatni sodir etgan shaxs aniqlanib, bir dona bank plastik kartasi va smartfoni ashyoviy dalil tariqasida tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Ushbu shaxs soxta xayriya e'loni orqali o'zining plastik kartasiga tushgan jami 11 million so'mga yaqin pul mablag'larini o'zining ehtiyoji uchun ishlatib yuborgan. Holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tozalik va ozodalik. O'z yashash manzilini obod qilish xalqimizga xos xususiyat. Ammo guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, kimlarningdir qilayotgan mehnatlarini qadrlamaydiganlar ham afsus oramizda bor. Navbatdagi lavhamizda Ichki ishlar vaziri sektoriga qarashli hududlarda tinmay obodonlashtirish ishlari olib borayotgan xodimlarning mehnatini oyoq osti qilayotgan ayrim aholi vakillari haqida gap ketadi. Qinni tashlash shoxobchasi bu yerdan bor yo'g'i 100 metr uzoqlikda joylashgan, ammo Chilonzor tumani Nafosat mahallasida yashovchi fuqarolarning ayrimlari ana shu yerga borishga ham erinadi. Natijada esa ko'p qavatli uylarning shundoqqina yonginasi chiqindi tashlash shoxobchasiga aylangan. Hozirgi kunda Chilonzor tumanida tinimsiz obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda. Ichki ishlar vaziri sektoriga qarashli hududda kuniga 200 ga yaqin ishchi guruh a'zolari mehnat qilishmoqda. Ko'p qavatli uylarning atrofi ariqlar chiqindilardan tozalanib, daraxtlarga shakl berilmoqda. Har kuni erta tongdan boshlanadigan obodonlashtirish ishlari shaxsan Ichki ishlar vaziri o'rinbosarining nazorati ostida. Notekis yo'llarni ta'mirlash, mahalla va ko'p qavatli uylar atrofida bolalar hamda workout maydonchalarini tashkil etish, umuman olganda mazkur hududda yashovchi aholining manzildagi kamchiliklarini bartaraf etish sektor rahbarlarining zimmasiga yuklatilgan. Kamchiliklar esa asta-sekinlik bilan bartaraf etilmoqda. Ammo mahalliy faollar va ishchi guruhning mehnatini qadrlamayotgan ayrim aholi vakillarining qilayotgan ishlari dilni xira qiladi. Надо собрать родителей, и чтобы они научили своих детей мусор носить на мусорку, а не сюда бросать. Я сколько раз заставляла. Он дети несут. Ташадыма? Оль, пакетами. Обар. Вот идет, берет пакет, тогда несут на мусорку. А баратуля обласан бумидама? Да, давайте будем соблюдать чистоту и уважать труд других людей.
Это же несложно донести свой мусор до мусорных баков. Hudud profilaktika inspektorlari holatni bartaraf etish hamda aholini tartibga chaqirish yuzasidan nazorat tadbirlarini o'tkazishmoqda. O'rta fuqaro siz belgilanmagan joyga musor tashlayapsiz. Bu to'g'rimi siz? Yo, bu yer tarafda yo'q-ku musor tashlaydigan joy. Xo'p, buni tashlaydigan joy bo'lsa, buni yaqinroq joyga olib borish kerak-ku. Yaqinroqda chiqindi saqlash qutisi bor-ku, mana anda. Oke. Agar mehmon edim-da men, oke. Uzr qaytarilmaydi. Qarang, sizga nisbatan men ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman, sababi siz belgilanmagan joyga axlat tashayotganingiz uchun. Oybek aka, endi bu musoringizni olasiz-da, siz maxsus qutilar bor, chiqindilar tashigan, maishiy chiqindilar tashigan. O'shanga olib, olib tashab qo'yasiz, xo'pmi? Salomat bo'ling. Mana shahrimizni obodonlashtirish ketyapti. O'zi bu qilgan ishim noto'g'ri bo'ldi. Hamma joyda masalan tozalik bo'lyapti. Qilgan ishimni aftaman, endi ikkinchi marta bunaqa chiqindini tashlab ketmayman. O'zini maxsus chiqindi tashlash joylariga olib tashlayman. Xalqimizda birovning mehnatini qadrlash, atrof-muhit obodligiga e'tibor qaratish azaldan shakllangan qadriyatlar. Hurmatli fuqarolar, o'z yashash hududimizning toza va ozodaligi avvalambor o'zimizga kerak. Bu siz va farzandlaringizning salomatligi uchun muhim omil. Shunday ekan, o'zgalarning biz uchun qilayotgan mehnatini oz bo'lsa-da qadrlaylik. Axir u yerda ishchi guruh emas, siz istiqomat qilasiz. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Oso ishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.